oyati boshqasida Alloh taolo Allohu xoliqu, Alloh taolo har bir narsani yaratguvchisi deyapti. Bitta Alloh taologa xos bu narsa. Shu ba'zi bir paytda bir hali telefonlarda bir narsani ko'rib qo'rqib ham ketasizda. Ba'zi bir dehqonlar aytadi, biz yangi ko'chat yaratdik deydi. Yangi navini yaratdik deydi. Yaratishlik faqat Xudoga xos narsa. O'stirdik, jicha shunaqa bir yangilik bo'lib qoldi, yangi navi chiqib qoldi, shuni bunday qildik, bunday bo'lib qoldi desa to'g'riroq bo'ladi. Biz pomidorni yangi navini yaratdik. Qo'qongilozni yangi navini yaratdik. Shalini guruchini biz juda esimiz ko'payib ketib, yangi navini yaratib oldik deydigan bo'lib qoladi ba'zi odamlar. Javonda emas ekanda. Qanday desangiz, Allohu xoliqu kulli shay. Har bir narsani yaratguvchi faqat Alloh. Alloh yaratadi. Va huval xoliq, al-bari, al-musawwir. Alloh taolo xoliq, yaratguvchi, al-bari, yaratuvchi, al-musawwir, buni suratini ham chizadi Alloh taolo. Shuning uchun suratni chizishlik mumkin emas.